Assalomu alaykum, hurmatli o'rtoqlar, bizani kuzatuvchi yaqinlarimiz, yaqin sizlarning ishonchingizlar bilan Maqtiy turizmdan yana bir umra karvonimiz inshaalloh yo'lga chiqyapti. Xudo xohlasa keyingi safar shu insonlarning o'rnida sizlarni yoki sizlarning ota-onalaringizni kuzatish nasib qilsin. Dunyo ko'zlarga tor ko'rindi, shayton aldamoqqa urindi, yurak sog'inch bilan urardi, Rasulullohni sog'inganda, hadisdinlaganda yoqadi. O'rtoqlar, shu videoni ko'rib sizlarning havosingizga kelayotgan bo'lishi mumkin yoki ota-onalaringizning havosiga kelayotgan bo'lishi mumkin. Arzimagan pullarni kerak bo'lsa, kayf usafo qorasida, lekin ota-onalaringiz tirikligida roziligini olish keyin qaytib kelmaydi. Shu bugundan niyat qilinglar, Maqtiy turizmdan inshaalloh ota-onamni jo'nataman deb, bizga ota-onalaringizni jo'natish nasib qilsin. Shu nomli aloqa chiqib, paketlarimizdan olsanglar bo'ladi. Maqtiy turizmdan tezkor va ishonch. Yo'lgan yo'llardan men yursam, qanida men yonimda ko'rsam, Rasululloh sog'inganda.